O'tirishga ruxsat oldingmi? O'tirsam bo'ladimi? Po'lat Alamdor. Isming juda ajoyib. Kim qo'ygan? Onam. Birinchi daqiqada birinchi gol. Dadang, dadang. Onang tirik bo'lganida seni kim bo'lishingni xohlardi? Diplomat. Diplomat. 2-0. Q0. O'zing kim bo'lishni xohlarding? Mafiyachi. Ne yapmaya Nima qilyapsan o'zi? Nega Germaniyada mafiyachi bo'lishni istamay bu yerda istayapsan? Orada Bu yerda qotil bo'ldim. Bu yerda odil bo'ldim. Odil bo'lishni Chaqirdan o'rgandingmi? Çakır'ın da Chaqir o'rgangan odamdan. Tog'amdan. Duran Emi. Oynani orqasida kim bor? Juda qiziqyapsanmi? Oynani orqasidagilardek emas. Juda bemalol, juda mahoratli. 2-1. Oxirgi savol. Chaqir bilan sen meni o'ldirish uchun bu yerga kirsangiz, meni o'ldirganingizdan keyin bu yerdan qanday chiqasiz? Chaqir prokurorni o'ldirmaydi. Chunki Turkiya odatlarida prokurorni o'ldirish yo'q. Menga kelsak, men birortasini o'ldiradigan bo'lsam, kasbiga qarab o'tirmayman. Ammo kasbi nima bo'lsa ham, hech kimni qo'lga tushadigan joyda o'ldirmayman. Meni ismimni esdan chiqaradigan vaqtni sabr bilan kutaman. Himoyasiz paytingizni, ya'ni eng xursand kuningizni tanlayman. Sizni o'ldiraman. Qoldirgan imzoyimni faqat do'stlarimgina tushunishadi. Bu payt uylangan vaqt bo'lmasin tag'in, xotinimga buni tushuntira olmayman. 2-2. Uylangan kuningiz hayotingizdagi eng quvonchli kun deb o'ylamayman. 3-2. Yutdik. O'yin tugadi.